Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugun 2025-yil 4-may, hafta kuniga yakshanba. Bugun bir partiya qo'yimiz bor, 16 dona udarlari, xudo xolasa. Qo'ylarni, qo'zilarni, barralarni udari. Kashtan variantlari. Xudo xolasa hammasi dumbalari ham hamma yog'i kelishgan, yeb ichishlari zo'r, sog'ligi joyida, badanlari yaxshi qo'ylar. Soni 16 dona. Videoni ko'p cho'zmaymiz. Kanalga doimiy ravishda qo'yib turamiz, xudo xolasa. Bugun bir partiya qo'yamiz. Imkon qolsa ertaga qolgan qo'ylarimizni qo'yamiz. Soni ko'p, xudo xolasa. Sonidan muammosi yo'q. 100 ta, 200 ta telefon qilaverasizlar. Nechta kerak bo'lsa, tepasiga kelib ko'rib olaverasizlar. Qo'ylarni yoqtirganlaringdan keyin barakasini qilib yetkazib beramiz. Xudo xolasa qo'ylarimizni bo'y bastini aytib ketadigan bo'lsak, bo'y basti 65 plyusda asosan. Birorta ikkita minusda chiqmasa, 65 plyus asosan, 65 60 plyusda. O'lchab, boshqa qilib, video qilib tashlab beraveramiz. Hammasi 16 tasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, 2 million 400 ming so'mdan ozgina xayrini qilib yetkazib beramiz. Vodiy bo'ylab dastlab Toshkentgacha доставка si bor. 2 million 400 ming so'mdan Samarqandgacha yetkazib beramiz. Soni 16 dona. Videoda qanaqadir kamchilik qolib ketgan ma'lumotlar bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefon nomeriga telefon qilib, bemalol so'rab olishlaring mumkin. Hamma ma'lumotni aytdim deb umid qilamiz, xudo xolasa. Qo'ylarni bir yurishlarini ko'rib qolsizlar. Yaqindan ko'rsa kattaga o'xshab ko'rinadi. Asosan men ko'ryap bilgan bo'lsalar, uzoqroqdan olib, qo'yni imkon qadar реальный holatini ko'rsatyapmiz. Mana bittasini ushlab ham ko'rsatib beraveramiz. Badani ham zo'r. Hammasi xudo xohlasa shunaqa. Narxi ham bomba haligi. Og'zimizni to'ldirib u bo'lib ketadi, narxi bu bo'lib ketadi deyish kerak yo'q. Narxi o'ta qulay bilganlarga 2 million 400 ming so'mdan. Vodiy bo'ylab xayrini qilib beramiz. 2 million 400 ming so'mdanga xayrini qilib, kelishtirib, chiroyli narxda qilib beramiz. Telefon qilinglar, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Yiriklari ham bor. Keyingi videolarimizda yiriklarini ko'rsatib o'tamiz. Masalan, kattakon rahmat. Like, подписка bosish esdan chiqmasin. Kanalimizni qo'llab turasizlar. Doimiy shunaqa yaxshi-yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Biz xudo xohlasa ijodni boshladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.